Kecha kim успеть qilmagandi? Mana, do'stlar, mana 13 Pro Max qaranglar, terib tashlaganman. Любой цвет, любой память idan bor. Kelaverasizlar, do'stlar. Ko'rib turibsizlar, любой model telefonlarimiz bor. Ishoninglar, va shu пустой bo'lib qolgan hamma vitrinalarimiz, do'stlar. Bugun Navro'z kuni, endi Moskvada Navro'z bo'lmaydi. Hay, do'stlar, sizlar kelib Jahon magazindan olib ketishlaringiz mumkin. Любой, mana 16 Pro Max kim so'ragan? 13, 14 Pro Max qora цвет da, 13, 13 Pro Max зеленый цвет da, фиолетовый цвет 256 GB, 13 Pro Max, короче, hamma telefonlarimiz bor. 14 Pro, 13 Pro, hamma 15 Pro, 16 Pro, 15 Pro Maxlarimiz do'stlar, juda ham ko'p, kelaverasizlar, do'stlar. Обычный 12, 11, XS, X, 12 mini, 13 mini, 11 Pro Max, 12 Pro Max, 12 Pro, 11 Pro, XR korpusdagilar, любой model telefonlar bor, do'stlar. Laykni bosinglar. Juda bizda katta aksiya bo'ladi, do'stlar. Max kanalimizga ham o'tib, подписка ni bosib qo'yinglar. Max kanalimizga ham ekranga skrinshot qo'yib qo'yaman. Bemalol skrinshot qilib, o'tib, сканировать qilib, o'tib ko'rishingiz mumkin. Samsunglar ham любой modellari bor, do'stlar. Layk esdan chiqmasin, hammani Jahon magazinida kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling, bitta laykni bosib qo'yinglar.